Assalomu alaykum hammaga. Paxtabodda straplar qoqishlari jadallik bilan ketyapti. Tekizligiga e'tibor berib qo'yasizlar. Soyni mana 6 metr yetmagan joyiga qilib kesib keltirib qo'ydik. Yonidan taxta qoqsa, buyoqdan strapl chiqishiga xalaqit qiladi. Cho'ng cho'plarni ham temirlarga samarezlab, mahkam qilib samarezlab qo'ydik. Ishlarimiz sifatiga e'tibor berasizlar. Ishlarni mehr bilan qilyapmiz, Xudo xohlasa.